Bugün kunda yurtimizda koronavirusning tarqalishini oldini olish, koronavirus infeksiyasi tashxisi bilan hurmatli fuqarolar, zaruriyatsiz ko'chaga chiqmang. O'zingizni hamda oila a'zolaringizni sog'lig'iga befarq bo'lmang. Wow, sinatron. Qiling bizda karantin, karantin mana karantin. Diqqat qiling bizda karantin, karantin mana karantin. Maskani taq, ko'rinasan alo, maskani taq, yo'qtirmaysan balo, maskani taq. Bo'l virusdan yuro, bo'l virusdan yuro, bo'l virusdan yuro. Yana uyda bugun zerikar, mata kayfiyat yana qoniqar. Kel jonginam. Bugun ko'rishaylik. Mayli rozima, faqat masofa saqlaylik. Qo'lda qo'lqop maskada yuraylik. Ortiqcha xavfdan uzoqda bo'laylik. Qo'lda qo'lqop maskada yuraylik. Ortiqcha xavfdan uzoqda bo'laylik. Diqqat qiling bizda karantin. Karantin mana karantin. Diqqat qiling bizda karantin. Karantin mana karantin. Virus qachon ketadi deb yurgan. Sayrlarda maza qilgan, televizorga bepul chiqgan, voy mana, yoqib toylar. Oy mana, yoqib toylar. Antiseptik septim qo'limga, xodimlar tikilar yo'limga, xonimlar bekinar uyiga. Antiseptik septim qo'limga, dezinfeksiya, ovozlar chiriz ratsiya, uyda qolganlar uchun aksiya, to'g'ri bu xavfsiz pozitsiya. Qo'lda qo'lqop maskada yuraylik, ortiqcha xavfdan uzoqda bo'laylik. Qo'lda qo'lqop maskada yuraylik, ortiqcha xavfdan uzoqda bo'laylik. Diqqat qiling bizda karantin. Karantin mana karantin, doyra dovul karantin. Karantin mana karantin, karnay surnay karantin. Oy karantin, oy karantin, doyra dovul karantin. Karantin mana karantin, yalla mayorum karantin. Mana yana karantin, maskana taqin karantin, ili budit vazelin.